assalomu alaykum bu videoda biz sooldi hangugo 2 a kitobining 5. mavzu grammatikalar tahlilini ko'ramiz xo'p boshladik birinchi grammatika sifat va fe'lga qo'shiadigan le il kayo bu grammatika uchta tarjimasi bor e, mi mizmi mikan oldingi o birinchi a kitobining sakkizinchi mavzusida mana mizmi tarjimasi kelgan ya'ni birgalikda birorta ish harakatni bajarishni so'rash ya'ni bugun kofe ichamizmi kino ko'ramizmi bu yerda mikan tarjimasi ham keladi hop qaysi bir mos tushsa shuni qo'yib tarjima qilaveramiz qo'shilishi uli bilan tugasa le kayo undosh bilan tugasa il kayo hop mana kda katta kilkayo kattami katta mikan chagilkayo kichikmi kichik mikan olkayo keladimi kelar mikan mogilkayo yeydimi yeyar mikan ho'p chigim kiri pokchap halkayo hozir yo'l pokchaphada degani murakkab tiqilinch ya'ni tiqilinch tirband mikin deb so'rayapti hop i oshi stivin shiyegi chagilkayo bu kiyim stiven ga ega degani ga chagilkayo kichik mi kichik mikan neil piga olkayo ertaga yomg'ir yog'ar mikan iimshgi bu ovqatni bola yaxshi yermikan yeydimi chumarind ya'ni bugun dam olish kuni shiktangil yayak isilkayo xop oshxonaga zakaz qilsa bo'larmikan zakaz qilish mumkinmikan deb tarjima qilasiz xop endi keyingi grammatika ikkinchisi sifat va fe'lga qo'shadigan leil koyo bu oldin ham kelgan ya'ni kelasi zamon gramatka sifatida kelgan bu yerda sakerak ya'ni taxminni ifodalash uchun ham ishlatilinadi sakerak Xo'p, qo'shilishi o'sha unli undosh unli bo'lsa le kayo undosh bo'lsa ilyo Kil koyeyo, katta bo'lsa kerak chagil kichik bo'lsa kerak ol koyeyo, kelsa kerak mogil koyeyo, yesa kerak Xo'p, gaplar iljik chulbal hayo ertaroq jo'nab keting kiri mani yo'l mani degani uchta ma'nosi bor mani degani ko'p degani o'zi yoki juda va qattiq ba'zi holatlarda qattiq deb ham tarjima qilinadi endi gapimizga qaytamiz kirimani makilkoyo yo'l juda tirband bo'lsa kerak makhida degani to'silmoq yoki tirband bo'lmoq tirband bo'lsa kerak i oshi stiven shiyega majilkayo matta degani to'g'ri mos bu kiyim stiven ga mos mikan desa ne ama majilkoyo ha ama degani balki majilkoyo mos bo'lsa kerak yoki to'g'ri bo'lsa kerak i imshigil aiga bola bu ovqatni yaxshi yer yermikan yeydimi deb savol berilsa ne ama koyo ha balki yaxshi yesa kerak le il kayo bilan savol berilsa ko'pincha le il koyyo bilan javob beriladi mana il kayo faqat savol berishda qo'llaniladi xolos hop keyingi gaplar neil ama piga olkoyo ertaga balki yomg'ir yog'isa kerak sakerak minsu shiga ama iminsu balki bu sovg'ani yaxshi ko'rsa kerak hop endi mana bu yerda savollar nega neil piga olkoyo ertaga yomg'ir yog'armikan ama ooyo balki yog'isa kerak mana sakerak deb tarjima qilinyapti Kachi polkayo. bu yerda mizmi tarjimasi mana Xo'p, birga kino ko'ramizmi deb savol berilsa javobida ne polkoo ha ko'rsam kerak deb javob bermaysiz oddiy hozirgi zamonda javob berasiz mana ayo? ha yaxshi kachi playo birga ko'ramiz ya'ni kinoni birga ko'ramiz Xo'p, keyingi grammatka keyingi grammata sifat va fe'lga qo'shadigan unikka otga qo'shadigan inikka otga qo'shilishda tikkai bilan yoziladi qo'shilishi unli undosh Xo'p, mana sifat fe'l ot pappida band bo'lmoq ikkita tarjimasi bor bu a ya'ni ligi uchun ligi sababli ikkinchisi sa sam endi ikkinchisi sa samu bunga qo'shimcha tarjima qilinmaydi ham ikkita gapni bog'laydi xolos hop mana pappinikka bandligim uchun band bo'lsam chaginikka kichikligi uchun kichikligi sababli Kanikka borsam borganim uchun mokta yemoq mognika yesam yoki yeganim uchun chingunikka do'stimligi uchun iriyo irinikka o'qilishi iryo irinikka, irinikka yakshanba kuni bo'lgani uchun qo'shilishda işte, undosh bo'lsa inikka. Xo'p, bu yerda gaplar kelgan Pulgogiga pulgoia pulgogi ligi uchun pulgogini yeng tisyo degani yeng dalshiga nomu chuunikka çu chupta degani sovuq chupta pe tushib qolib nikka qo'shiladi u harfi qo'shilib nalshiga nomu ob havo juda sovuqligi uchun yoki prosta sovuq pakke pakka tashqariga chiqmang jimasyo degani qilmang bajarmang naaa chiqmoq chiqmang bo'ladi Kibi yogi eso monika palli kaya teyo uy bu yerdan molda degani uzoq molda le ctushib qolib monika ya'ni uzoqligi uchun palli kaya teyo tezroq borish kerak ya'ni ketish kerak kudri shingo korinikka le tushib qolmas tuflini kiyib piyoda yurganligim uchun pari apayo oyog'im og'riyapti keyingi gap vorioirinikka dushanba kuni bo'lgani uchun kiri mani makilkoyo yo'l judayam tirband bo'lsa kerak deb tarjima qilasiz hop bu yerda ikkita grammatikani solishtiryapti inikka ligi uchunligi sababli asoam uchunligi sababli bu yerda qaysi holatlarda qo'llanishi qo'llanmasligi kelgan nalchiga nalchigahonika ob havo yaxshi bo'lgani uchun sani kalkayo tog'ga chiqamizmi deb aytsa bo'lar ekan e Ene, taklif ma'nosida cho ana u kino chemi isinikka qiziqarli bo'lgani uchun hanbon hanbopoo bir marta ko'ring bu yerda nalchiga cho shchoaso ob havo yaxshi bo'lgani uchun sani kalkayo tog'ga chiqamizmi taklif bildirayotganda aso osonni qo'llab bo'lmas ekan cho yongvaga ana u kino qiziqarliligi uchun hanbon posayo bir marta ko'ring deb taklif berib bo'lmas ekan ho'p keyingisi chumare shvi osinikka Dam oluş kunda dam olganım uçun onların konbu heyet veyo bugün okşum kerek. Şimdi yani bu yerde bana çumare şivi osso so de bu mesela. Dam oluş dam olganım uçun yö. ki hafta okurda dam olganım uçun onların kongbu heyet veyo bugün okşum kerek. Yani utkan zamanda aso oso kolla bu mesela. Şuna kadar yaptım. Çumare şivi oso. Damol, e, hafta okurda dam genim uçun onların kongbu heyeti yok bugün okşum kerek. deb aytyapti ho'p mana bu yana gramatka kelgan ya'ni gaplar son singlim chisang ham deydi kiri manika joo hop ustoz kechirasiz yo'l tirbandligi uchun kech qoldim kamtarona o'zini gapini aytishdi ham qo'llab bo'lmas ekan ilikkani hop son singlim yo'l tirband bo'lgani uchun kech qoldim bu mumkin ekasm to'g'ri ho'p yordam berganligingiz uchun kami rahmat bu yerda mana o'tgan zamon shaklida kelyapti hop tova jshu o'tgan zamon shaklida mana tova chu shyoso yordam berganingiz uchun rahmat shunisida farq qilyapti keyingi grammatka hop fe'lga qo'shadigan gonaso bu bitta ish harakatni tugatib keyingi ish harakatni bajarishda ikkita gap orasiga qo'yiladi ya'ni tarjimasi ib bo'lib gandan keyin deb tarjima qilinadi qo'shilishi unli undosh farqi yo'q kagonaso borib bo'lib borgandan keyin mokkonaso yeb bo'lib yegandan keyin Xo'p, gaplar. hagonaso ho'p ota onam bilan hada degani maslahatlashmoq maslahatlashib bo'lib maslahatlashgandan keyin kiyoljon hesoyo qaror qildim ya'ni qaror qabul qildim chonyok mokonao ya'ni ujin qilib bo'lib ujinni yeb bo'lib kachi birga kofe ichamiz keyingisi mariko shiga kagonaso mariko ketib yani ketgandan keyin stiven shigavayo stiven keldi kinnagonaso kitnago o'qilinmaydi kinnago o'qiladi kino tugagandan keyin yoki kino tugab bo'lib saramdiri pakiro nagasoyo odamlar tashqariga chiqishdi deb tarjima qilamiz ho'p shu bilan beshinchi mavzu grammatikalari tugadi